Bir aziz mutabar odam, bir yigitning ota-onasiga qilgan xizmatlarini eshitib, uni ziyorat qilmoqchi bo'ldi. Bu yigit qassob edi. Mutabar odam qassobchilik bozoridan u yigitni izlab topdi. U bilan ko'rishib, hol-ahvol so'rashganidan keyin, "O'g'lim, men musofir bir kishiman. Agar qabul qilsangiz, bu kechani sizning uyingizda o'tkazishni istayman." dedi. Yigit mutabar odamning iltimosini joni dil bilan qabul etdi. Kechqurun do'konini berkitib, u bilan birga uyiga qaytdi. Uyning bir chekkasidagi to'shakda qarilikdan juda kichkina bo'lib qolgan bir chol yotardi. Yigit mutabar mehmoniga joy ko'rsatib, "Aziz mehmonim, qani, bemalol o'tirib dam oling. To'shakda yotgan muhtaram chol mening otam bo'ladilar. Onam yaqinda vafot etdilar. Otamga mendan boshqa qaraydigan kishi yo'q. Har kuni aziz otamning xizmatlarini qilib keyin ishga ketaman," dedi. Yigit darhol sho'rva pishirishga kirishdi. Ovqat tayyor bo'lganidan keyin bir kosachada sho'rva olib, otasining yoniga keldi. Uning boshini sekingina ko'tarib sho'rvani ichirdi. Yigit chol otasini uxlatib xotirjam bo'lganidan keyin mehmon uchun dasturxon yozdi. O'ziga ham, mehmonga ham sho'rva keltirdi. Birgalashib ovqatlandilar. Mutabar mehmon, "O'g'lim, sen otangni to'ydirib, yuvib tarab o'rniga yotqizganingdan keyin u og'zini qimirlatib turdi. Shu bilan u nima demoqchi edi?" deb so'radi. "Men har vaqt otamni ovqatlantirganimdan keyingina o'zim ovqatlanaman. Agar undan avval ovqatlansam, ota hurmatini bajo keltirmagan, tarbiyasiz, adabsiz o'g'illardan hisoblanardim. Otam mendan juda rozidirlar. Taomdan keyin og'izlarini qimirlatib shukr etadilar va mening haqqimga duo qiladilar. Marhuma onam ham mendan rozi edilar. Doimo haqqimga duo qilardilar," dedi yigit. Mutabar odam yigitning so'zlarini eshitgach ko'zlariga yosh olib, "Barakalla o'g'lim, sen haqiqiy farzand ekansan. Ota-ona hurmatini unutgan farzandlar sendan ibrat olsinlar. Ofarin o'g'lim. Ota-onangga qilgan xizmatingni xayrli ajrini ko'rasan," dedi va yigit haqqiga duo qildi. Ertasi kun ertalab yigit bilan xayrlashib o'z yo'liga ketdi. "Aziz farzandlar, ota-onangizni hurmat qilishni aslo esingizdan chiqarmang. Ota-onangizga qanday muomala qilsangiz, kelgusida o'z farzandlaringizdan shunday muomalani ko'rishingiz aniqdir.